İngiliz tili bu bir de til emas, bu bir de culture, bu bir de madaniyat, bir de dünya boshqa. Shunchaki ingliz tilini o'rganib, bu faqatgina ingliz tili deganda grammatika yoki so'z yodlashdan iborat emas. Assalomu alaykum. Men ismim Xayrullo Raimov va men Data o'quv markazida ingliz tilidan dars beraman. 5 yil davomida Andijonda dars berganman. 1 yil Abu Dabida Data ta'lim stansiyasida 1 oydan beri dars beraman va hozirda Sefer va General English darslarini o'tib kelyapman. O'quv dasturlariga kelsak, menda bitta kitob bor. Listening, reading, speaking va writing skilllarini, mahoratlarini kuchaytiradi. U kitobning nomi Speak Out. Mening tajribam davomida qiziq bo'lgan narsa, men o'ylardimki, ingliz tilini B2 olishda yoki bo'lmasam 6-6,5 olishlikda ko'p yillar ketadi deb o'ylardim. Lekin men o'zim ingliz tilini o'qitish davomida shunaqa o'quvchilarim bo'lgan, noldan boshlab turib o'sha darajagacha B2 yoki 6-6,5gacha 5,5 yoki 6 oyda chiqishgan. O'sha mani juda ham hayron qoldirgan. Ingliz tilini o'rganish sizga juda katta imkoniyatlarni beradi. Misol uchun shaxsan o'zimga boshqa davlatlarga borib, bemalol boshqa odamlar bilan juda ham ko'pgina do'stlar orttirganman. Mesela ingliz tili yordamida butun dunyoda hozir tanishlarim ko'p. Ingliz tili o'rganish davomida juda ham ko'pgina o'quvchilar uchraydigan muammo bu o'rganishadi, grammatika o'rganishadi va afsuski ularni tezda esdan chiqarib yuboradi va bu narsani eng yaxshi yo'li men o'ylaymanki, speaking, ya'niki gapirish, nutq so'zlash. Demak, speaking yordamida siz nutqingizni rivojlantirsangiz bo'ladi, talaffuzingizni rivojlantirsangiz bo'ladi, o'rganayotgan grammatika va so'zlaringizni aktivlashtirsangiz bo'ladi. Speakingda men top priority, ya'niki birinchi o'ringa qo'yishga harakat qilaman. Chunki u yordamida juda ham ko'p foydali narsalarni o'rganib bo'ladi.